Insonga baraka keladi-yu, topish tutish ko'payadi-yu, ozgina bosar tusarini bilmay qoladida, ko'zini oldini ozgina tuman bosib qoladi. Ya'ni mani fikrim bo'yicha ertangi kunni esidan chiqarib qo'yar ekanda, ertangi kun to'g'risida o'ylamay qo'yar ekan. Manda ham xuddi shunaqa narsa bo'ldi-da. Bo'shashib qoldim. Eski Ahadni qidirdim. Eski Ahadni topish uchun kechagi kunimga qaytishim kerak edi. Bilasizmi nima qildim? Metroga tushdim. Metroda o'tirganimda ro'paramda orzuga to'lgan, motivatsiyaga toshgan jaydari yigit o'tiribdi. Ana o'sha eski Ahadni unda ko'rdim. Uni olamiga ozgina ментально kirib ko'rdim. Nimani o'ylaganding kecha metroda o'tirganingda? Bugun to'g'risida o'ylaganding. Demak, ertangi kuningga shukr qilishni o'rgan dedim. Ana o'sha yerda o'zida fikr qilib tepaga chiqib shukr qilishni boshladim. Demak, agar manga o'xshaydigan bolalar ozgina bo'shashib qolgan bo'lsa, kechagi kuniga bitta qaytib ko'rsin-da.